Assalomu alaykum hammaga, hurmatli kanalim obunachilari, xush kelibsizlar. Kimda kim yangi bo'lsa, ismim Mavludaxon. Men Even kompaniyasida koordinator bo'lib ishlayman, ya'ni qizlarni a'zo qilib, registratsiya qilib, ularga tushuntirib va har xil ma'lumotlar berish uchun. Qizlar, agarda kimda kim kompaniyaga a'zo bo'lmoqchi bo'lsa, albatta biz bilan bog'laning, hammasini o'rgatamiz va kompaniyaga registratsiya qilib qo'yishingiz mumkin. Qani endi bugun sizlarga bitta ma'lumot haqida video tayyorlashga qaror qildim. Hamma qizlarim biladi, kecha kompaniyamizda vebinar bo'lgan o'zgarishlar haqida. Shuning uchun bugungi videoyim platina va VIP platina haqida bo'ladi. Qizlar jonlar, platina o'rvindagi qizlarimiz endi bal to'plamaymizmi deb sabrsizlik bilan kutib yotishibdi. Yo'q, aksincha, naborot qancha ko'p bal to'plasak, shuncha o'zimizga foyda bo'lar ekan. Hozir men sizlarga podrobno hammasini tushuntirib o'taman. Qizlar, kelinglar birinchi kultivi produktidan boshlaymiz. Ya'ni kompaniyada, ya'ni qaysi mahsulotlarni sotsak bizga ko'proq ball beradi. Shu ekranda ko'rib turganingiz, ya'ni attraksion klassik duhimizdan qancha ko'p zakaz yig'sak, bu faqat platina urvindagi qizlar uchun. Qizlar, adashib ketmanglar. Mana bu shu attraksion nabor hozir как раз mana 1259 rubl bu katalog narxi. Kimda kim platina yoki de VIP platinadagi qizlarimiz mana shu duhidan ko'proq zakaz yig'sa, ko'ryapsizlarmi, mana pastda yozib qo'ygan 5 ball. Ya'ni har bitta duhiga 5 balldan beriladi. Bu degani bitta mana shu duhini o'ziga zakaz topsangiz, siz сразу 6 ball to'playsiz. Nimaga? Chunki duhini o'ziga 5 ball beradi i duhi уже mana 1000 so'mni tepasida. Bu degani 1000 rublga bilasizlar 1 ball beriladi. Вот, bitta duhiga уже 6 ball to'playsiz. Ikkita duhiga уже 12 ball to'plagan bo'lasiz, to'g'rimi? Вот, shuning uchun iloji boricha mana shu produktsiyamizni ko'proq rekomendatsiya qilish kerak. Hozir ko'p qizlarimizga aynan shu duhini probniklari kelyapti. Hidani bilmaydiganlar uchun bemalol shu probnik orqali ko'rsatib, albatta yoqtiradi deb o'ylayman, chunki birovning bunaqa meddasiga tegadigan duh emas. Qizlar, shu narsaga kecha e'tibor beramiz, xo'pmi? Endi bu har doimgidek, har bitta 1000 rublimizga kompaniya 1 balldan berishni va'da qildi. Ya'ni 5 milli zakaz yig'sak, 5 milli zakaz qilsak 5 ball, 7 milli zakaz qilsak 7 ball, 10 milli zakaz qilsak 10 ball beriladi. Har doimgidek, bu hech qanaqa o'zgarmadi. Endi biz qizlarimiz juda ko'pchilik so'ragan yanvar oyidagi prodajamizga nima podarka olamiz deb. Yanvar oyida qilgan prodajingizga o'zi umuman platina urvindagi qizlarimizga kompaniya mana agar mayda yozib qo'ygan mana 1-fevraldan с 1 февраля по 31 марта размещай суммарные заказы в каждой компании от 10 тысяч рублей и заказывай аромат на выбор и с этим же заказом. Яни, 1 февраля, 31 марта, 10 мили заказ клей. Bu summarna deyapti, ya'ni summarnaya. Bu degani, xoling 10 minglik zakazingizni birdaniga qiling. Xoling bo'lib-bo'lib chiqaring. Qachonki общий zakazingizni summasi katalog narxida 10 ming rublni tashkil qilgandagina siz mana shu fevral oyida mana shu ekranda ko'rib turgan duhlaringizni xohlaganini bir donasini 100 rublga podarkaga o'zingizga olib olishingiz mumkin qizlar. Menimcha podarkalar вообще zo'r, shikarni, самый популярный va hammaga yoqadigan, ayniqsa men mana bu if truchni вообще yaxshi ko'raman. Shunaqangi zo'r duhi, to'g'ri, uncha hidi o'ta hali nima deydi, o't kirmas, u shunchun ham yoqadi menga. Lak i if confidence вот mana mashlani zakaz qilsanglar bo'ladi. Kimga qaysi yoqsa, xullas qachonki 10 milli zakaz qilganingizda qizlar, bo'ldi, tushuntira oldim-a? Endi biz har doim to'plagan ballarimizni, misol uchun, fevral oyida ball to'plasak, yanvar oyida ushlarni ishlatsak bo'lardi. Yo'q, hozir unaqa emas. Qizlar, yanvar, fevral va mart oyiga bizga kompaniya mana shu prizlarni bergan. Ya'ni, fevralda ham 10 milli zakaz qilsangiz shu prizlarni olasiz va yanvarda ham xuddi shunaqa 10 milli zakazingizga mana shu prizlardan bittasini tanlab olasiz. То есть, каждый компания уже nima podarka kelishi sizlarga уже ясно. Endi to'plagan ballarimiz bu ball emas qizlar, bu просто qilgan prodajalarga, a так ballinglar to'planaveradi. Shuni ham esingizdan chiqarmanglar. Endi to'plagan ballaringizni qachon ishlatasiz?
Айтып өткенімдегі қар ой алмашмеймыз енді. Енді бізге компания имкөнет берді, что 2 ой туплемыз. Яғни, феврал ойдегі туплеген балларымызы, март ойдайын продажа қыламызы ва униям туплеген балларымызге, бізге фақат кені апрелді, апрелдегі заказларымызге қошып, мана біріншіден 30 апреля обменяют накопленные баллы на один суперприз на выбор. Яғни, ұша туплеген балларызы, 1 апрельден 30 апрельгече ішлетіп алышыңыз мүмкін. Бұ дегені, ягодный микс, мана бұл көріп тұрген крем наборымыз 25 балға алмаштырғасы болады, 100 балға бір жұп женский мұрскөй сочоғды алмаштырғасы болады, ва 100 балға набор сумка дорожный. 50 балға женский рюкзак, 25 балға мана бұнақа чыралы браслет. Шуларни алмаштырғасы болады. Қызлар фақат апрельда. Апрельда бұл өзгермейді, яғни худды шу призлар анақа болады. Тұрады, яғни. Апрельда балларымызге немі келішін ұжы біліп алдыге, мәлі бітті купити деген нәрсе йоқ. Апрельда шу пайда болады. Балызге қарап, немеге қанча топлеген босыз, шунге қарап призларни алмаштырғасыз болады қызлар. Вот. Хар ой мана бұ дүхилан аламыз, ва Илоджи барыча, мана бұ дүхиден көп айтырып сотамыз, яғни, шүнге көп роза қаз оламыз. И жүдеям яқшы нақты чыққан карелі. 50 миллиграммли женски, аттракцион дүхи ва яныда миниатюркасы. Шына қа қызлы. Енді вип-платина нама қылады десек. Хоз мен сілеге айтаман. Вип-платина, ман үші экранды көріп түргенлеріз болады, яғни, Феврал ойдан башлап, ойда ахыры гече, 28 феврал гече, холим бірданеге, холим бөліп-бөліп, 20 мін рубрлик заказ қысыз. Мәне шы экранды көріп түрген дүхиланы хохалы генезі 150 рубрлге заказ қосыз болады. Ва то же самы, март ойдайым, худ дүшінақа 20 мін рубрлик бір ойды чеді заказ қаласыз. Ва мәне шы экранды көріп түрген дүхиларызан хохалы генезен бітасына заказ қылып алышыз мүмкін. Болды. Вип-платинаны просто призлары башқача холыз. Лекен бал туплаш ва балларыны алмаштырыш призге хама нәрсасы платина урвені білен бір қыл. Бұй орда фақат суммасы көпірақ, яғни 20 мін рубл қойылген, чтобы бұл призланы алыш үшін. Ва призлары платинанкеге көрі яқшырақ, яғни қымматырақ түхілі қойылген. Қызлар, бүгінгі малыматламаны үшіледен ібарат деді. Хамаге рахмат. Шум мәселі албаты язуыла коментарігіз. Жауап берішке харекет қаламан. Ва видео келтумас лайк басышты ұнытмейла. Сілер үшін харекет қалдым. Сілер қанчы көп лайк басыла. Мен үшін көп видео тәйірләшке, қарқылы қызықарлы видеола қылышке харекет қаламан.